за рулем, я пишу месседж маме. Bu videolar nima maqsadda tarqatdingiz ijtimoiy tarmoqlarga? Layk yig'ish joyi. O'sha transport vositasi o'rnatilgan miltillovchi mayoqchalar noqonuniyligini bilganmisiz? Yo'q, yo'q, bilganman. Manga yo'l patrul xizmati tushuntirish berdi. Bundan keyin bunaqa narsalar o'rnatilmaydi. Boshqa tengdosh shaharga qaytarmaslikni so'rayman. Maqsadim layk yig'ish edi. Lacetti rusumli 70U002 MA hamda 70P 110 RA avtomashina haydovchilari o'z boshimchalik bilan avtomashinalarga miltillovchi mayoqcha o'rnatib harakatlanganlar uchun ushbu avtomashinalar haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmlashtirib, ushbu avtomashinalar vaqtinchalik saqlash uchun jar maydonchasiga qo'yildi.